ro'yxatni o'qib beraman va qayerda ishlab chiqarilgan. Demak, sizlarga hozir vitamin minerallarni dorixonaga borib, shu ro'yxatdan qaysidir birini arzonroq orasida, bularni ham orasida qaysidir biri cho'ntagingizga to'g'ri kelsa, dorixonadan olsangiz bo'ladi. Ya'ni ishonch yo'q dorilarga qaraganda ishonsa bo'ladi deb tan olingan, kitobga kiritilgan vitamin minerallarni aytmoqchiman. Qaysi nomlarda chiqishi. Dorixonadan o'zingiz olaverasiz. Bularga retsept so'ralmaydi. İctimai tarmoqlarda va internet olamida mashhur bo'lgan doktor Ischanov. İctimai tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Ischanov bilan. Ischanov degan doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Ay, привет, hamma yaxshi yurtdimi? Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, hurmatli doktor Ischanov deb nomlanuvchi YouTube kanalimiz a'zolari, obunachilari. Bugun ko'pchiligingizni, juda ham ko'pchiligingizni qiziqtiradigan ma'lumotni bermoqchiman. Ya'ni kommentariyalarda ko'pgina insonlar taklif qilib yozib qoldirgan doktor Ischanov hozirda televideniyalarda, ijtimoiy tarmoqlarda va radio boshqa joylarda turli tuman vitamin deb nomlanuvchi, mineral deb nomlanuvchi, notanish dori-darmon deb aytilayotgan mahsulotlar ko'payib ketdi. Bularning orasidan qaysilariga ishonsak bo'ladi? Qaysilari tibbiyotda tekshirilib, kitoblarga, ya'ni meditsina kitoblariga kiritilgan, tan olingan, isbotlangan deb savollar qoldirishgan. Qaysi vitaminlarni ichsak bo'ladi? Oilaviy qaysi minerallarni, qaysi polivitaminlarni deb ko'pgina zamondoshlarimiz so'ragan. Shuning uchun men bugun sizlarga tibbiyotdan isbotdan o'tib, butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tan olib, ro'yxatga kiritgan polivitaminisi mikroelementami deb nomlanuvchi, bu so'zga kichik izoh beraman. Vitaminlar nimaligini juda ham yaxshi bilasiz. Agar vitamin so'ziga poli deb qo'shimcha so'z oldindan qo'shilsa, polivitamini deyilsa, mana shu bir dona tabletkani ichida bitta emas, bir necha o'nta vitaminlar, vitamin A, E, B, C, ana shu xullas jamlanib vitaminlar joylashtirilganini polivitamin deb aytiladi. Minerallar deb aytganda, bu inson salomatligi uchun juda ham katta vazifaga ega bo'lgan kalsiy deysiz, fosfor deysiz, rux deysiz, mana shular mineralga kiradi. Ikkalasi ham vitaminlar ham mineralar ham odamni eng asosiy immunitetini shakllanishiga, organizmi mustahkam bo'lishiga, butun tanasiga o'ta muhim kerak hisoblanadi. Shuning uchun hozirda bu tibbiyotni biznes qilib, odamlarni dardidan foydalanib, cho'ntagini pulga to'ldiruvchi shaxslar kitobda yo'q bo'lgan, dunyo tan olmagan har qanday bir kimyoviy mahsulotlari bad deb yoki sotish huquqini qo'shimcha ozuqa deb oladida, sotgan paytida dori deb sotadi. Bunaqa laxatronlarga uchmaslik uchun men sizlarga vidal.ru saytini dorini tekshirish uchun, ya'ni bazada bor bo'lsa, ishonsa bo'ladi. Yo'q bo'lsa, yo'q. Demak, bugun men sizlarga bazada bor bo'lgan butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti mana shu ro'yxati bor. Polivitaminisi mikroelementami deb nomlanuvchi dorilarni ishonsa bo'ladigan va qaysi mamlakatni ishlab chiqarganligi. Hozir misol uchun men chet davlatda sizlarga dorini taklif qilib yoki reklama qilayotganim yo'q azizlar. Doriga kelganda mahsulotni chet elniki unaqa bunaqa deyilmaydi. Muhimi bizga sifati kerak, muhimi aytilayotgan ishini qilib sog'lig'imizga yordam berish kerak. To'g'ri, biroz qimmat bo'lishi mumkin, lekin men o'zimizda ishlab chiqarilgan yoki oddiy O'rta Osiyoda, Osiyoda ishlab chiqarilgan dorilari juda qalbaklari ko'payib ketganligini o'zim guvohi bo'ldim. Arzon dori aytilgan ishini qilmayapti. Qandaydir bir oddiy ximiyaviy sostavga ega bo'lgan nimadir mahsulotlari arzonroq. Chin misol uchun 10 ta arzon sifatli dorini tabletkasini kuchi bitta chet elda ishlab chiqarilgan, haqiqatdan kitobga kiritilgan, tekshirilgan sifatli chet elni dorisiga bir donasiga bizni sifatsiz dorini 10 donasi ham to'g'ri kelmayaptida. Ana shuning uchun ham xonimlar va janoblar, yozib oling, ro'yxatni o'qib beraman va qayerda ishlab chiqarilgan. Demak, sizlarga hozir vitamin minerallarni dorixonaga borib, shu ro'yxatdan qaysidir birini arzonroq orasida, bularni ham orasida qaysidir biri cho'ntagingizga to'g'ri kelsa, dorixonadan olsangiz bo'ladi. Ya'ni ishonch yo'q dorilarga qaraganda ishonsa bo'ladi deb tan olingan, kitobga kiritilgan vitamin minerallarni aytmoqchiman. Qaysi nomlarda chiqishi. Dorixonadan o'zingiz olaverasiz. Bularga retsept so'ralmaydi. Qo'llanmasini bir o'qib ko'rasiz yoki oilaviy vrachingiz bilan bir maslahatlashasiz. Qarshi ko'rsatmalar degan har birida har xil bo'ladi-da. Misol uchun qaysidir biri oylik
chaqaloqqa berilishi mumkin, qaysidir bir homiladorga mumkin, qaysidir bir homiladorga mumkin emas, qaysi bir ana shularni sotib olishdan oldin bitta qog'ozini ochib ko'rib, ichida qadoqni ochiladi-ku, instruksiyasini o'qib olasiz-da, protsivapokazaniya degan joyida, masalan, misol uchun beriminnes karamelinis grudyo yoki bo'lmasam jetsam do возрасте палан deb yozilgan bo'ladi. Menimcha bu narsalar uyog'ini qotirasiz. Xullas, ketdik. Polivitamini, S mikroelementami nomlari ishonsa bo'ladi. Ishonsa bo'ladigan tibbiyotda isbotlanib, kitobga kiritilgan, meditsinada butun jahon tan olib, bazaga kiritgan vitamin minerallari nomlarini o'qishni boshladim. Bazada A11 AA deb nomlanuvchi kod bilan muhrlangan. Ketdik. Birinchisi Biroka Plus. Ishlab chiqarilgani Rossiya yoki Germaniya yoki Fransiya. Biroka Plus. Biroka Plus ishlab chiqarilgan mamlakat Fransiya, registratsiya ro'yxatda tekshirilgan Rossiyada vitamin hamda minerallar tarkibiga ega. Demak, birinchi dorini yozib oldingiz. Ichida vitamin va minerallar bor buni Biroka Plusda. Keyingi ro'yxat. Keyingi vitamin va mineral. Biomax, proizvoditel ishlab chiqarilgan mamlakat Rossiya. Bu ham kitobda bor, tibbiyotda butun jahon tan olgan. Biomax Rossiyada ishlab chiqarilgan vitamin va minerallar. Endi Duavitni Sloveniyada ishlab chiqarilgani tibbiyotda isbotdan o'tib kitobga kiritilgan. E'tibor bering. Duavit misol uchun siz sotib olishdan oldin qadog'ida Sloveniya deb yozilgan bo'lsa, ishonishingiz mumkin. Qolganiga Kingisi Komplivit Rossiyada ishlab chiqarilgan, Rossiyada tekshirilgan Ufa bilan hamkorlikda. Komplivit demak olmoqchi bo'lsangiz, buni ichida ham tarkibida vitamin va minerallar bor. Endi ishonchliligini bilish uchun oddiy qadog'iga qaraysiz. Proizvoditel Rossiya deb yozgan bo'lsa, ishonishingiz mumkin. Keyingi isbotdan o'tgan vitamin hamda mineral homiladorlar uchun va emizikli onalar uchun mumkin. Komplivit mama для беременных и кормящих женщин. Proizvoditel Rossiya, ishlab chiqarilgan hamda tekshiruvdan o'tkazib tibbiyotga kiritgan mamlakat Rossiya. Qadog'iga o'qiysiz, Komplivit mama для беременных yozilgan. Misol uchun homiladorsiz, ichmoqchisiz. Bu sizlarga doktorlar yozib beradigan ilivitni xuddi tarkibi bir. Faqat bu ham ishonchli, ham kitobga kiritilgan, ham arzonroq. Shu joyiga ham e'tibor bering, hurmatli onalar. Sifatli va arzon narsa yaxshi bo'ladi baribir. Ilivit degan tabletkani ishlab chiqaruvchilar ozgina biz xalq ishonch berganimiz uchun narxini osmon qovardi-da, qimmat qovardi. Lekin bu hayotda konkurentsiya bor. Raqobatchisi Komplivit mama homiladorlar uchun. Kingisi Komplivit aktiv jivatelni Ufa bilan Rossiyada ishlab chiqarilgan. Proizvoditel degan joyini ko'rasiz, bu vitamin mineralga ham ishonsa bo'ladi. Kingisi tarkibida kalsiy moddasi ko'proq bo'lgan hamda vitamin D3 bor bo'lgan Komplivit kalsiy D3. Bu ham Ufa Rossiya proizvoditeli ishlab chiqarilgan. E'tibor bering. Kingi ishonsa bo'ladi, Lavita Rossiyada ishlab chiqarilganiga. Buning ham tarkibida vitamin hamda minerallar bor. Kingi vitamin va minerallar Menopeys. Menopeys ishlab chiqargan mamlakati Velika Britaniya, Buyuk Britaniya. Bunga ham qadog'iga qaraysiz, tabletkani ishlab chiqargan mamlakat Velika Britaniya bo'lsa, tibbiyotdan isbotdan o'tib kitobga kiritilgan. Kingi Multitabs malishey, bolalar uchun vitamin va mineral kompleksi. Daniya mamlakatida ishlab chiqarilgani kitobga kiritilgan. Ey qala, yomon zo'r bo'lib ketdi-da. Yozib oling shpirlat. Bu sizlarning hayotingiz uchun shpargalka. Endi qaysi vitaminni bersam bo'ladi bolamga yoki onamga yoki qizimga deb yurmaysiz. Endi yana huquqiy hamda tibbiy savodxonligingiz oshyapti. Multitabs Junior Italiyada yoki Rossiyada ishlab chiqarilgani. Bu ham vitamin va minerallar tarkibiga ega tabletka. Kingisi Oligovit Serbiyada ishlab chiqarilgani kitobga kiritilgan. Oligovit ham kattalar uchun, misol uchun o'smirlar uchun yoki ay manga o'xshagan yoshlar uchun ham bo'laveradi. Oligovit Serbiyada qadog'ida ishlab chiqarilgan deb yozilgan bo'lsa, ishonish mumkin. Kingisi Pregnakia. Pregnakia bu ham Velika Britaniyada ishlab chiqarilgan bo'lsa, ishonishingiz mumkin. Qarang, shuncha qator tibbiyotda isbotlanib, kitobga kiritilib qo'ygan butun jahon tanigan vitamin minerallari ro'yxatini aytib turibman. Endi xohlaganingizni aptekadan cho'ntagingiz ko'targanini olsangiz bo'ladi. Faqat men hozir aytib turganimgina. Eng muhimi bu firmani dorilari emas bular. Firmani dorilari o'zimizning xonaxonamizda shunlar dedi.
firmachilar juda ham meni yomon ko'radi. Negaki endi ular odamlarni aldab qayoqdadir, negaki ular odamlarni aldab ishonchiga kirib, pochka-pochka 3 ta pochka ichishingiz kerak, 6 ta ichishingiz kerak deb sotib, keyin podarka lasetti oladigan qalloblarning ishi yurishmay qoladi. Chunki xalqimiz hozir bu ro'yxatni yozib qo'ysa, bir-biringizga aytinglar, bir-biringizga urashinglar, bu ma'lumotlarni ulashing bir-biringizga. Keyingisi Prignakia, Velika Britaniyada ishlab chiqarilgani. Keyingisi Selmevit, prosta Selmevit, Selmevit. Ufa, Rossiyada ishlab chiqarilgani. Keyingisi Supradin. Supradin Germaniyada ishlab chiqarilgani, Fransiyada ishlab chiqarilgani kitobga kiritilgan. Qalay bo'lib turibdi? Mana vidal.ru saytida ham bu baza bor-da. Siz o'zingiz ham o'qib olishingiz mumkin kirib. Supradinning o'ziga Germaniyada yoki Fransiyada ishlab chiqarilganiga kiradigan bo'lsa, qo'llanmasi va tarkibi keltirilgan. Supradin Fransiya yoki Germaniyada ishlab chiqarilgani tarkib. Polivitamin esa mikroelement umid dedim-ku. Polivitamin so'zi bir tabletkaning ichida bitta vitamin emas, bir nechta 10 ta vitaminlar bo'lsa. Demak, Supradinning misol uchun tarkibida vitamin A, vitamin E, D3, vitamin C, B1 vitamin, vitamin B2, vitamin B guruhini to 12-gacha, vitamin PP, vitamin keyin bu vitaminlardan tashqari kalsiy, magniy, fosfor, železо, med, zink, manganet, molibden. Voy-voy-voy, joningdan akang devoradigan oralarda bular. Har birini qancha miqdordaligini ham yozilgan. Endi bu dorilarni har birini tibbiyotni vakillari sinchkovlik bilan butun jahon iste'molchilar huquqini himoya qilish tashkilotini laboratoriyalarida bular mahkam tekshiriladi-da. Haqiqatan, agar bironta joyi adashgan bo'lsa, bular tibbiyotga kitobga kiritilmaydi va kitobga kiritgandan keyin ham qalloblik bilan shu qadoqlarda sotib turgan joyida aldamoqchi bo'lsa, libo'y vrema ularni tekshiradi. Shunaqa million butun jahon saqlash tashkiloti hamda inson huquqlarini himoya qilish tashkiloti shtraf uradi bularga. Juda ham katta, shuning uchun bular iloji boricha relisdan chiqmasdan borini borday chiroyli qilib sotishga harakat qiladi, ya'ni tibbiyotdan isbotdan o'tgan dorilar. Ana endi yana ro'yxatni davom qilib ketaveramiz. Pikavit Sloveniyada ishlab chiqarilgani kitobga kiritilgan. Pikavitni so'raydiganlar juda ham ko'p. Qadog'ida Sloveniya deb yozilgan bo'lsa, ishonish mumkin. Keyingi mahsulot Maxamin Forte, Indiyada ishlab chiqarilgani. Keyingi mahsulot Pikavit D, Sloveniyada ishlab chiqarilgani. Keyingi mahsulot Triavit, Sloveniyada ishlab chiqarilgani tibbiyot kitobiga kiritilgan. Endi keyingi aytiladiganlar tarkibida vitaminlari ham ko'p, lekin asosiy urg'u beriladi. Temir moddasi vitaminlarni yonida ko'proq berilgan, ya'ni qoni kamlar uchun, qonida temir moddasi kamayib ketganlar uchun, gemoglobini tushib ketganlar uchun. Birinchisi Multitabs Perinatal Italiyada yoki Rossiyada ishlab chiqarilgan. Buni tarkibida temir moddasi ko'proq va vitaminlari, har xil vitaminlari bor. Ko'pincha kimlarga, misol uchun bu mumkin. Homiladorlikka tayyorgarlik ko'rishga, qoni kamlik bilan o'tayotgan homiladorlarga va tug'ruqdan keyingi qoni kam bo'lib emizikli bo'lib yurgan ayollarga Italiyada yoki Rossiyada ishlab chiqarilgan Multitabs Perinatal mumkin. Yomon zo'r bo'ldi. Shunday ekan, bugun azizlar sizlarga bir nechta 30 taga yaqin vitamin va minerallari, ya'ni tarkibida vitamini ko'p, minerallari ham ko'p bo'lgan dorilarni tibbiyotda va hozirda tibbiyotda isbotdan o'tib tibbiy kitoblarga, tibbiy qo'llanma klinik rekomendatsiyalarga kiritilgan dorilarni nomini ro'yxati bilan o'qib berdim. Ana endi ularni alohida o'zingiz nomini yozib, qo'llanmasini internet orqali bafurja tushunib olsangiz ham bo'laveradi. Yana YouTube'da Apteka Ishchan degan kanalimiz bor. U apteka degan nomlangan bilan dori sotish uchun emas. Sizlarni dorixonalarda, aptekalarda qaysi dorilar tibbiyotdan isbotdan o'tib ishonchli deb topilgan, qaysilarga ishonch yo'q, shularni aytib turish uchun alohida dorilarga qaratilgan kanalimiz. Bu kanalimizga a'zo bo'lib qo'ysangiz, faqat shu dori damlamalar haqida ko'proq ishonchli informatsiyalarni yetkazib beraman. Bu doktor Ishchan kanalimizda esa universal ma'lumotlar, ya'ni meditsinaga oid barcha ishonchli ajoyib tibbiy savodxonliklarni sizlarga aniqan tayyorlanib ushladingizmi, shunaqa qilib yetkazib beradigan kanalimiz. Keyingi lahzalarda ko'rishguncha omon bo'ling, salomat bo'ling deb xayrlashdan oldin ayollarga semirib ketmang deyman. Jigit erkak mushuklarga, mashinasi borlarga yo'lda pavorotni yoqib manevr qiling deb tavsiya qilaman. Faqat xayr.